Keling azizlar, biz uchun o'ta muhim bo'lgan muqaddas oyining har kuniga alohida e'tibor qarataylik. Har bir kunini qadrlab joyiga qo'yaylik. Qadim yillarning iborada yaxshi bir uslubi bor. Har kunga taqsimlab vazifalar yuklash. Birinchi kun haqiqiy ixlosni o'rganaylik. İhlas kelimesi Arab tilidagi ahlasi fe'lining mazdari, ya'ni ish harakat nomi bo'lib, lug'atda biron kishiga nisbatan samimiy, xolis sodiq bo'lish degan ma'noni ifodalaydi. Shariat istilohida esa Alloh taologa nisbatan xolis sodiq bo'lish barcha amallarni xolis uning o'zi uchun qilish ma'nolarini anglatadi. Dar haqiqat, ihlos islom dinining asl mohiyatidirki, har bir yaxshi amal uning ustiga barpo qilinadi. Odam alayhissalomdan tortib to qiyomatgacha keladigan barcha odamzod so'z va amalda ixlos qilishga buyurilgandi. Kim ixlosni mahkam ushlasa najot topadi. Kim uni zoyi qilsa halokatga yuz tutadi. Zero amalning qabul bo'lish yoki bo'lmasligi, unga mukofot yoki jazo berilishi o'sha amalda ixlosning mavjud yoki mavjud emasligi e'tibori bilan bo'ladi. Alloh taolo bizdan avval o'tgan qavmlarni ham ixlosga buyurganini eslatib shunday dedi. Holbuki ular faqat yagona Allohga, u zot uchun dinni xolis tutgan va to'g'ri yo'ldan og'imagan hollarida ibodat qilishga va namozni barpo qilishga hamda zakotni ado etishga buyurilgan edilar. Bayyina surasi 5-oyat. O'zini Allohga ixlos qilgan, taslim qilgan mu'minning dini eng go'zal din ekanini ta'riflab yana shunday deydi. Muhsin, ya'ni muxlis bo'lgan holida yuzini Allohga taslim qilgan kishidan ham ko'ra dini go'zalroq kim bor? Niso surasi 125-oyat. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U zot payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan quyidagilarni eshitganman dedilar. Alloh taboraka va taolo dedi: "Men sheriklarning sheriklikdan eng behojat bo'lganidirman. Kim biron amal qilib, unda menga boshqani sherik qilsa, men uni sherik qilgan narsasi bilan birga tashlab qo'yurman." Muslim rivoyati. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Kim Allohning yuzini istab o'rganiladigan ilmni faqat biron dunyoviy narsaga yetish maqsadida o'rgansa, qiyomat kuni jannatning hidini ham topmaydi." Abu Dovud rivoyati. Alloh taolo amallarni xolislik bilan qiladigan bandalarga, garchi ularning amallari chetdan qaraganda arzimas va oz bo'lib ko'rinsa ham, ajr mukofotni katta qilib beradi. Shuningdek, Alloh ularning garchi xatolari zohiridan katta va yirik bo'lib ko'rinsa-da, gunohlarini kechiradi. Shayxul Islom aytadilar: "Alloh taolo tomonidan katta gunohlarning ham kechib yuborilishiga sabab bo'ladigan yagona amal Alloh taolo uchun xolis, faqat uning o'zigagina qullik qilgan holda bajarilgan amallar." Bu so'zlarga isbot o'laroq sunnat sharifada yetarlicha hadislar mavjud. Shulardan biri yo'ldan odamlarga azor beruvchi narsani xolis Alloh uchun olib tashlagan va shu tufayli gunoh kechirilgan kishi haqidagi hadisdir. Yana biri suvga yetisha olmayotgan chanqoq itni suvga qondirgan va shu sababli gunoh kechirilgan fohisha ayol haqidagi hadisdir. Bu hadis xususida olim shunday deganlar: "Bu ayol qalbida sof iymonni saqlagan holda itni suvga qondirdi. Shuning uchun uning gunohi kechirildi. Agar shunday bo'lmaganida, ya'ni amallarda ihlos shart qilinmaganda, unda itni suv bilan sug'organ har qanday fohishaning ham gunohi kechirilgan bo'lar edi." Shunday qilib, bir amalning boshqa amaldan afzalligi uning katta yoki kichikligiga qarab emas, balki shu amal sohibining qalbida saqlanadigan iymon va ihlosning qay darajada ekaniga qarab belgilanar ekan. Zero amal suratdir, ihlos esa uning ruhidir. Odamzod ruhi bilan tirik sanalganidek, amal ham ihlosi bilan tirikdir. Shayx Duvaysh aytadilar: "Agar amallarda ihlos qilmasang, o'zingni charchatib o'tirma. Ihlos daraxtining ildizi mustahkamdir, riyo daraxtining ildizi esa qo'porib tashlangandir." Dar haqiqat, agar daraxtning ildizi mustahkam bo'lsa, uning tanasi qanchalik kesilib, qirqilib tashlanmasin, baribir o'sishda, rivojlanishda davom etaveradi. Va agar uning ildizi qo'porib tashlangan bo'lsa, unda uning tezda qurishini kutaver. Ihlossiz qilingan har qanday amal, garchi u islomda eng yuksak amal hisoblangan bo'lsa ham, biron qiymatga ega bo'lmaydi.
u uchun biron mukofot berilmaydi, balki aksincha shu amal sohibi azobga duchor bo'lishi mumkin. Na'uzu billah. Mana shu ma'no Abu Hurayra radhiyallohu anhuning payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilgan mashhur hadislarda ham o'z aksini topgan. Qiyomat kuni odamlar ichida eng avval taqdiri hal qilinadigan kishi shahid odam bo'ladi. Uni olib kelinadi va Alloh unga o'z ne'matlarini eslatadi. Banda ularni tan oladi. So'ng Alloh ularning shukronasiga nima amal qilding deb so'raydi. U banda to shahid bo'lgunimga qadar sen uchun urushdim deb javob beradi. Shunda Alloh yolg'on aytyapsan. Zero sen odamlar seni jasur deb aytishlari uchun urushding va darhaqiqat odamlar shunday ham deyishdi deydi. So'ng buyruq beriladi. Uni do'zaxga tashlash uchun yustuban yerga sudrab olib ketiladi. Keyin ilm o'rgangan va uni o'rgatgan hamda Qur'on o'qigan kishini olib kelinadi. Alloh taolo unga ham o'z ne'matlarini eslatadi. U banda ularni tan oladi. So'ng Alloh ularning shukronasiga nima amal qilding deb so'raydi. Banda sen uchun ilm o'rgandim, uni boshqalarga o'rgatdim va Qur'on o'qidim deb javob beradi. Alloh aldayapsan, sen ilmni odamlar ilmli deyishlari uchun o'rganding. Qur'onni esa odamlar qori deyishlari uchun o'qiding. Dar haqiqat odamlar shunday ham deyishdi deydi. Shundan so'ng buyruq beriladi. Uni do'zaxga tashlash uchun yustuban yerga sudrab olib ketiladi. Shundan keyin Alloh unga rizqini keng qilib bergan, boylikning hamma turidan in'om qilgan kishini olib kelinadi. Alloh unga ham o'z ne'matlarini tanitadi, banda ularni tan oladi. So'ng Alloh ularning shukronasiga sen nima amal qilding deb so'raydi. Mol davlatni sen xush ko'rgan biron yo'lni qoldirmay hammasiga sen uchun sarf qildim deydi u. Yolg'on aytyapsan, zero sen bu ishni odamlar seni sahiy deb aytishlari uchun qilgansan. Dar haqiqat odamlar shunday ham deyishdi deydi Alloh. So'ng buyruq beriladi, uni do'zaxga uloqtirish uchun yuzi bilan yerga sudrab olib ketiladi. Muslim rivoyati. Ixlosning ta'rifi va uning chegaralari borasida to'xtaladigan bo'lsak, aytish mumkinki, ulamolar bu borada turlicha fikr bildirishgan. Ayrim olimlar ixlosni diniy burchlarni faqat xolis Alloh taolo uchun qilishdir deb tushuntirishgan. Ayrim olimlar esa ixlos bu amallarni odamlarning nazaridan olib qochishdir deb aytishgan. Xaravi ixlos bu amallarni har qanday tashqi aralashmalardan xalos qilishdir deb ta'rif berganlar. Yana bir olim esa muxlis, ya'ni amallarni xolis qiluvchi kishi boshqalarning qalbida uning e'tibori bor yoki yo'qligiga zarracha ham ahamiyat qaratmaydigan odamdir. Uning qalbi Alloh azza va jalla oldida taqvoli bo'lib bo'lgan. Shuning uchun u hatto eng arzimas amallarni ham odamlar bilishini istamaydi deganlar. Shak shubha yo'qki, to'liq ixlosga erishish uchun butun kuch g'ayratni ishga solmoq kerak. Rivoyat qilinadiki, bir kuni Sahl ibn Abdulloh at-Tustariydan qalb uchun eng mashaqqatli narsa nimadir deb savol berishganda, u zot ixlosdir. Chunki unda qalb xohishi uchun hech qanday ulush qolmaydi degan ekanlar. Sufyon as-Savri, niyatimdan ko'ra qiyinroq biron narsani muolaja qilmadim, zero u tez o'zgarib turuvchidir degan ekanlar. Bilingki, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ummatlari uchun eng qo'rqqan narsalar riyo va uning ma'nosidagi narsalar bo'lgan. Bunga u zotning quyidagi hadislari yaqqol misoldir. Men sizlar uchun eng qo'rqadigan narsa bu kichkina shirkdir dedilar payg'ambar alayhisalom. Kichik shirk nimadir deb so'rashdi sahobalar. Shunda u zot u riyodir dedilar. Ahmad rivoyati. Ixlosga zid keladigan narsalar jumlasiga riyoga intilish, bu dunyoni shuhrat yoki shon-sharafni yaxshi ko'rish va hurmat talab, izzat talab bo'lish kiradi. Bu yerda riyoga intilish deganda Allohga faqat odamlar ko'rsinlar va ibodatgo'y sifatida maqtasinlar uchun ibodat qilish nazarda tutiladi. Odatda bunday kishi boshqa odamlar tomonidan ulug'lanishi yoki shuhrat topishi bilan shuhrat yoyilishiga intiladi. Yoki uning ibodatini ko'rib turgan odamning qalbida qandaydir bir his tuyg'u paydo qilishni yoxud qo'rquv hissini uyg'otishni xohlaydi. Shon-shuhratni yaxshi ko'rishga kelsak, uning ma'nosi Alloh taologa ibodat turlarini faqat odamlar eshitib qo'ysinlar uchun, e'tibor qilsinlar uchun qilishdir.
Hurmat talab bo'lish esa riyoga intilish bilan chambarchas bog'liqdir. Ular orasidagi farqni Shayxul Islom shunday tushuntiradilar. Biron bir amalni riyo uchun qilish shirkning shunday turiga taalluqliki, bunda kishi o'z amallarini nafaqat Alloh taolo uchun, balki odamlar uchun ham qiladi. Hurmat talab bo'lish esa shirkning shunday turiga taalluqliki, unda kishi o'z amallarini nafaqat Alloh taolo uchun, balki o'z nafsini yuksaltirish uchun ham qiladi. Hozir esa ey birodarim, sizga riyoga intilishning nozik ko'rinishlari va maxfiy tomonlariga oid bir necha misollar keltiramiz. Gap bu yerda ba'zi misollar haqida boradi. Chunki ixlosga zid narsalar haqida uzoqdan uzoq gapirish mumkin. Quyida riyoga intilishning 3 nozik jihatini keltirish boshqalarni bilishda sizga kifoya qiladi. Birinchisi, bu Abu Hamid al-G'azzoliyning Ihya'i Ulumiddin kitoblarida zikr qilib o'tgan jihatdir. O'zot riyoga intilishning maxfiy jihatlari haqida gapirib turib shunday deganlar. Mana shu shirk turidan ham maxfiyroq jihat borligiga kishining shunday amali ishora qiladiki, u o'zining diniy vojibotlarini hech kimga bildirmay maxfiy qiladi va solih amallarini boshqalar bilib qolishini istamaydi. Lekin shu bilan birga u odamlarni ko'rganda odamlar unga birinchi bo'lib salom berishlarini, uni xushmuomalalik bilan kutib olishlarini, ehtiyojini qondirishlarini, hurmat qilishlarini, maqtovli so'z aytishlarini, savdo-sotiq ishlarida yon berishlarini va unga joy berishlarini ich-ichidan xohlaydi. Agar kimdir shunday qilmasa, buni o'ziga og'ir oladi. Va xuddi maxfiy amallari uchun ehtirom talab qilayotgandek, bu ishni odamlarning unga nisbatan e'tiborsizligini amri mahol deb hisoblaydi. Garchi ibodatlarni qilish ularni qilmaslik bilan barobar bo'lmasa-da, u bu maxfiy ibodatlar Allohning o'ziga ma'lum ekanidan qoniqmaydi. Bu shuni anglatadiki, bunday kimsa riyoga bo'lgan intilishning maxfiy va nozik aralashmalaridan xoli emas. Bularning hammasi bandaning o'z savobidan osongina mahrum bo'lishiga olib keladi. Bundan faqat sodiqlargina xolidirlar. Ikkinchisi, bu Allohga nisbatan bo'lgan ixlosni birdan bir maqsad emas, balki dunyoviy biron bir narsaga yetishish uchun vosita sifatida ko'rishlik. Shayxul Islom bu maxfiy ofatdan ogohlantirib shunday deganlar. Aytishlaricha, Abu Hamid G'azzoliyga kimdir, agar kishi 40 kun mobaynida amallarini xolis Alloh uchun qilsa, uning qalbidagi hikmat chashmalari tiliga otilib chiqadi debdi. Abu Hamid aytadilar, buni eshitib men 40 kun mobaynida Allohga nisbatan ixlosni saqladim, lekin bu bilan biron natijaga erishmadim. Keyin buni bir orif odamga aytib berganimda, u zot chunki siz ixlosni yolg'iz Alloh uchun emas, balki hikmat otilib chiqishi uchun qilgansiz deb javob berdi. So'ng olim yozadilar, buning sababi shuki, goho kishining amaldan ko'zlagan maqsadi ilm va hikmatni hosil qilish, yoki karomatga yetishish, yoki odamlar hurmatiga sazovor bo'lish va ularning maqtovlarini eshitish, yoki faqat Allohga ixlos qilish tufayligina yetishi mumkin bo'lgan boshqa bir narsani hosil qilish bo'lishi mumkin. Lekin bilmoq kerakki, bu narsalarga erishishga ixlos vositasida intilish aynan shu vositaga ziddir. Chunki agar kishi biron bir narsani boshqa narsaga yetishish uchun vosita qilsa, unda uning ko'zlagan maqsadi keyingisi bo'lib qoladi. Birinchisi esa faqat bunga yetishish vositasi bo'lib qoladi. Shunday ekan, kim ilm, ma'rifat, hikmat, karomatga yetishish uchun yoki biron bir narsani tasarruf etish imkoniyatini hosil qilish uchun Allohga nisbatan xolislikni saqlasa, unda bu holat kishining Allohga intilmayotganini, balki Allohni qandaydir bir haqir maqsadga erishish uchun vosita qilayotganini anglatadi. Na'uzu billah. Shuning uchun ham Ash-Shotibiy rahimahulloh bunday deganlar. Agar layoqatli kishi bu yoki u masaladagi buyruq yoki qaytariqqa, shu buyruq yoki qaytariqdan o'zga narsaga e'tibor bermay bo'ysunsa, u holda bundan o'sha kishi o'z ulushidan bosh tortib, Parvardigor oldidagi majburiyatlarga kirishdi va o'zini haqiqiy qul singari tutadigan bo'ldi degan ma'no chiqadi. Agar ish buning aksi bo'lsa, ya'ni kishi buyruq va qaytariqning natijasiga e'tibor qaratib, uni e'tiborga oladigan bo'lsa, unda uning sa'y harakati oxirgi natija tomon yo'naltirilgan bo'lib qoladi. Boshqacha aytganda, uning o'z Parvardigoriga nisbatan munosabati sabab natija bilan shart qilingan bo'ladi. Shak shubha yo'qki, bu ikki ixlos darajasi orasida katta farq bordir. Uchinchisi, riyoga intilishning yana bir nozik jihatiga Ibn Rajab Hanbali rahimahulloh quyidagi so'zlarda ishora qilib o'tganlar.
lekin bu yerda bir nozik nuqta bor. Uning mohiyati shundan iboratki, kishi odamlarda unga nisbatan ichdan tavozelik, kamtarlikka rioya qiladi degan fikr paydo bo'lishi uchun o'zini ular huzurida tergab qo'yishi, kamsitishi mumkin. Buning natijasida u odamlar nazarida yuksaladi va ular uni maqtay boshlashadi. Bu o'sha odamda riyoga bo'lgan intilishning nozik ko'rinishi borligiga dalolat qiladi. Mana shunga salaflar qattiq e'tibor qaratishgan. Misol uchun Mutrif ibn Abdulloh ash-Shihr shunday degan ekanlar: "Nafsingni yuksaltirishing uchun uni ziynatlash maqsadida hammaning oldida tergab qo'yishing kifoya qiladiki, bu Alloh nazarida behayolik hisoblanadi." Har qanday kasallikning davolash yo'llari bor. Buni ba'zilar biladi, ba'zilar esa bilmaydi. Riyoga intilish kabi ixlosga zid kasalliklar uchun ham turli muolajalar mavjuddir. Bunday muolajalar qatoriga quyidagilarni kiritish mumkin. Birinchisi, har bir mukallaf musulmon shuni yaxshi anglab yetmog'i kerakki, u Allohga nisbatan faqat quldir, undan o'zga emas. Qul xo'jayiniga xizmat qilgani uchun tovon, badal yoki haq olishga hech qanday huquqi ega emas, chunki u xo'jayiniga o'zining holati sababidan xizmat qilishi lozimdir. Xizmati uchun olishi mumkin bo'lgan haq yoki mukofot tovon, badal emas, balki xo'jayini tomonidan bo'lgan iltifot va muruvvat hisoblanadi. Ikkinchisi, Alloh unga marhamat va yordam berayotganini, u biron narsani o'zicha emas, balki Allohning tavfiqi, yordami ila qila olishini, uning amallari o'zining xohish istaklariga emas, balki Allohning xohishiga bog'liq ekanini tushunib yetish. Zero har bir ne'mat Alloh subhanahu va taoloning marhamatidan o'zga narsa emas. Uchinchisi, o'zining shaxsiy kamchilik va xatolarini o'rganish, qaysi ish o'zidan va qaysinisi shayton tomonidan sodir bo'layotganini tushunishga harakat qilish. Chunki shayton qo'li tegmagan ish juda kam. Shayton hatto arzimas sanalgan ishlarga ham aralashadi. Oyisha radhiyallohu anha aytadilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan namoz vaqtida burilish, alanglash haqida so'radim. Shunda u zot, bu shaytonning banda namozidan o'g'irlaydigan o'lchasidir" deb aytdilar. Yap, bu yerda jasadning burilishi haqida ketyapti. Endi qalbning Allohdan o'zgaga yuzlanishi haqida nima deyish mumkin? 4-chisi, Alloh kamolatga va qalbni poklashga buyurganini hamda amallarni boshqalarga riyo qilayotgan kimsa Allohning yordami va inoyatidan mahrum bo'lishini nafsga eslatish. 5-chisi, riyo sababli amallar savobi ular qanchalik katta bo'lmasini yuvilib ketishini va agar amal farzlardan bo'lsa, bunga qo'shimcha tarzda ulkan gunoh yozilishini eslash. Riyo qiluvchining riyosi masjidi zarorini tashlandiq, harobaga aylantirdi. Muxlisning ixlosi esa soch-soqoli to'zigan, juldur kiyingan kimsaning qadr martabasini oshirdi, duo qilsa darhol qabul bo'ladigan qilib qo'ydi. Masjidi zaror munofiqlar tomonidan musulmonlarni fitnaga solish uchun maxsus qurilgan hamda Alloh taolo tomonidan buzib tashlashga buyurilgan zararli masjiddir. 6-chisi, qalb riyoga intilayotganini ko'rganida Allohning g'azabi kelishidan qo'rqib turish. 7-chisi, nafil ibodatlarni iloji boricha maxfiy qilishga intilish. Masalan, ularni kechalari qilish, sadaqani hech kim bilmaydigan darajada berish. Allohdan qo'rqib yig'lashni yakka o'zi qolganda hech kim payqamaydigan paytda qilish. Xurayba aytadilar: "Sahobalar solih amallarini odamlar tugul, hatto ayoli ham bilmaydigan darajada maxfiy qilishni afzal sanashar edi." 8-chisi, o'lim va uning og'ir lahzalarini, qabr va uning dahshatini, hatto yosh bolalarni ham qaratib yuboradigan oxirat kunini esga olish. 9-chisi, riyoga intilishning maxfiy tomonlarini va bu intilish inson qalbida qanday shakllanishini bilishga harakat qilish. 10-chisi, riyo qilish bu dunyoyu u dunyoda qanday oqibatlarga olib kelishini tushunish. Allohning bandasi shuni yaxshi tushunishi kerakki, agar barcha odamlar unga biron manfaat yetkazish uchun to'plansalar, u uchun biron manfaat yetkaza olmaydilar, faqat Alloh yozib qo'ygan narsanigina yetkaza oladilar. Zero foyda va zarar faqat Rahmonning xohishi va qo'lidadir. Salaflardan biri aytadilar: "Qalbdan riyoga undaydigan har qanday narsani chiqarib tashlash uchun qalbing bilan kurash. Odamlar sening nazaringda go'yo jonivor yoki yosh bola sifatida namoyon bo'lsinlar. Zero sen ibodat bilan mashg'ul bo'lganingda u yerda jonivor yoki yosh bolaning bor yo'qligi ularning buni bilish yoki bilmasligi ahamiyatsizdir. Ibodatlaringni yolg'iz Alloh bilib turganligi bilan kifoyala."
Umar radıyallahu anhu dediler, kimning niyeti nafs xohishiga qaramay haq bilan bog'liq tursa, Alloh bunday kishini odamlardan himoyalab qo'yadi. Kim o'zini aslida unda mavjud bo'lmagan sifatlar bilan ziynatlab ko'rsatishga harakat qilsa, Alloh uni badnom qiladi. Amirul mu'minining bu so'zlarini Ibnul Qayyim sharhlab turib shunday degan ekanlar. O'zini unda mavjud bo'lmagan narsa bilan ziynatlab ko'rsatishga harakat qiladigan kishi muxlis odamning teskarisi hisoblanadi. Bunday kishi odamlarga asl holatiga teskari bo'lgan narsani ko'rsatishga intiladi. Alloh bunga shu bilan javob beradiki, uni ko'zlayotgan maqsadiga qarama-qarshi bo'lgan ishni qilishga olib keladi. Qachon muxlis banda ixlosi uchun bu dunyoda odamlar qalbidagi yoqtirish, muhabbat va hurmat ko'rinishidagi mukofotni olsa, bu mukofot o'zida yo'q sifatlar bilan nafsini ziynatlab ko'rsatishga intiladigan kishiga ham yetishi mumkin. Shuning uchun ham Alloh uni shunday jazolaydiki, hammaning oldida badnom sharmanda qiladi. Zero u o'zini Alloh oldida badnom sharmanda qilib bo'lgandir. Amallarni riyo qiladigan kishining bu dunyoyu u dunyoda tortadigan jazosi haqida Nabiy sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Kim qilayotgan ishlarini boshqalarga eshittirishga harakat qilsa, Alloh uning sharmandasini chiqaradi. Kim amallarini boshqalarga ko'rsatishga harakat qilsa, Alloh uni sharmandalik holda ko'rsatib qo'yadi. Buxoriy va Muslim rivoyati. Bundan tashqari Abu Hurayra radhiyallohu anhuning yuqorida o'tgan hadislaridan ham ma'lum bo'ladiki, amallarini hoji ko'rsin deb qiladigan kishilar do'zaxga birinchi bo'lib tashlanar ekan. Na'uzu billahi min zalik. 11-si, Alloh kishining muxlis bo'lishiga yordam berishi hamda uni riyoga intilishdan saqlashi uchun unga duo bilan yuzlanishi zarur. Buning ma'nosi musulmon kishi Allohdan riyo va unga undaydigan narsalardan saqlashini tez-tez duo bilan so'rab turmog'i lozim. Aks holda riyodan salomat qolishiga hech ham ishonchi yo'qdir. Bunday duoning zarur ekaniga payg'ambar sollallohu alayhi va sallam quyidagi hadislarda ishora qilib o'tganlar. Sizlardagi shirk o'rmalab ketayotgan chumoldan ham ko'ra maxfiroq, sezilmaydiganroqdir. Lekin men sizlarni shunday narsaga yo'llab qo'yamanki, agar uni qilsangiz shirkning kichigiyu kattasi sizdan ketadi. Shunday deysiz: Allohumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu va astaghfiruka lima la a'lamu. Ma'nosi: ey Alloh, men sendan senga shirk keltirishimdan panoh berishingni so'rayman va sendan bilmagan narsam uchun mag'firat tilayman. Sahihul Jami' Sag'ir kitobida keltirilgan. Endi esa solihlarning ixlos borasidagi so'z va amallardan ba'zi namunalar keltirib o'tiladi. Rabi ibn Huzayma aytganlar, qaysi bir amaldan Allohning yuzi istalmasa, u qurib yo'q bo'lib ketuvchidir. Imom Ahmad o'g'illariga nasihat qila turib shunday deganlar: ey o'g'ilcham, yaxshilikni niyat qil. Zero agar sen yaxshilikni niyat qilsang, doim yaxshilikda bo'lasan. Ayub as-Sahtiyoni aytadilar: Allohga qasamki, banda holati fazilatining boshqalarga bilinmasligidan xursand bo'lsagina sodiq muxlis bo'libdi. Bir kishi Shaqiq ibn Ibrohimdan: odamlar meni solih deb aytishadi. Solih yoki solih emasligimni qanday bilsam bo'ladi deb so'radi. Shunda Shaqiq ibn Ibrohim: yashirin qiladigan ishlaringni solihlarga oshkor qil. Agar ular undan rozi bo'lsa, demak sen solihsan. Bo'lmasa solih emassan, dedilar. Muhammad ibn Yusuf Asbahoniy nonlarini bir novvoydan sotib olishga odatlanmas ekanlar. Buning sababi so'ralganda u zot: ehtimol sizlar meni tanib qolib, haybatlanib nonni arzonroq qilib berishingiz mumkin. Unda men dini bilan kun ko'radiganlardan bo'lib qolaman, degan ekanlar. Surayya Rabi ibn Huzaym haqida aytadilar: Rabi'ning barcha amali maxfiy edi. Agar u zot huzuriga biron kimsa kelib qolsa va o'sha vaqt Qur'onni ochib qo'ygan bo'lsalar, uni ko'ylaklari bilan berkitib olar edilar. Ibrohim Nahoiy: agar mushafdan biron sura o'qiyotgan bo'lsalar va oldilariga biron kishi kirib qolsa, uni berkitib yashirib qo'yar edilar. Abdulloh ibn Muborak: g'azotga chiqsalar, kimliklari bilinmasin uchun yuzlarini niqoblab olar ekanlar. Abdulloh ibn Sulaymon aytadilar: men niqobning bir chetini ushlab tortdim. Shunda u zot: ey Abu Amr, siz bizni uyaltirib sharmanda qiladigan kimsalardan ekansiz, dedilar. Ibn Muhayris ko'ylak sotib olish istagida chaqa pul bilan do'konga kirdilar. Shunda bir kishi sotuvchiga qarab: u Ibn Muhayris bo'ladilar, savdoni chiroyli qiling, dedi. Shunda Ibn Muhayris savdoni to'xtatib,
do'kondan chiqib ketdilar va biz faqat pullarimiz bilan sotib olamiz, dinimiz bilan sotib oluvchi emasmiz dedilar. Xalaf ibn Tamimiy aytadilar, men Sufyon as-Savriyni Makkada ko'rdim. U zot atroflarda hadis o'rganuvchilar ko'payib ketganida inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Men kabi insonga odamlarning hojati tushgani sabab Alloh bu ummatni yo'q qilib yuborishdan qo'rqaman derdilar. Imom Ahmad aytadilar, bir kishi Sufyon as-Savriyga u zotni tushida ko'rgani haqida aytganda, o'zingni qiynama, men nafsimning qandayligini tush ko'ruvchilardan ko'ra yaxshiroq bilaman degan ekanlar. Ibrohim Nahoiy aytadilar, qilingan bir yaxshi amalni gapirdim. Agar gapirmaslikdan qutulish yo'lini topganimda edi gapirmasdim. Qaysi bir zamonda men kofi faqihi bo'ladigan bo'lsam, demak o'sha zamon yomon zamondir. Hasanul Basri aytadilar, bir kishi bir yerda zikr qilib o'tirardi. Qachon ko'z yoshi kelsa, uni orqaga qaytarardi. Agar ko'z yoshi chiqib ketishidan qo'rqsa, turib olardi. Muhammad ibn Vosi, agar gunohlarimga hid berilganda edi, sizlar menga yaqin kela olmagan bo'lardingiz. Men shunday kishilarni ko'rdimki, ulardan birlari ahli bilan bir yostiqda yotardi. Ko'z yoshidan chekkasi hol bo'lib ketardi, ammo buni ayoli his qilmasdi. Yana shunday kishilarga yetishdimki, ulardan biri namozda bir safda turib yig'lardi, buni yonida turgan kishi sezmasdi derdilar. Hasson ibn Sinonning ayoli aytadi, Hasson ibn Sinon kelib to'shakka yotardilar. So'ng meni xuddi ona o'z bolasini aldab uxlatganidek, aldab uxlatishga harakat qilardilar. Agar uxlaganimni bilsalar, sekin to'shakdan sug'urilib chiqib, xonadan chiqib ketardilar. So'ng namoz o'qishga turar edilar. Ali ibn Husayn Zaynul Abidin rahimahulloh kechaning eng oxirgi qismida orqalariga bir qop nonni ortib, uni odamlarga maxfiy ravishda ulashib chiqar edilar. O'zot doimo maxfiy qilingan sadaqa Alloh azza va jallaning g'azabini o'chirur derdilar. Madina ahli aytadilar, biz maxfiy sadaqani Ali ibn Husayn vafot etgunlariga qadar yo'qotmadik. Amr ibn Qays Mulayi 20 yil nafar roza tutdilar. Buni ahli oilalari bilmadi. U zot non ushtalarini olib, tongla do'konga ketardilar va o'sha taomni sadaqa qilib yuborardilar. Buni oila a'zolari bilmasdi. Agar u zotga yig'i kelib qolsa, yuzlarini devorga qaratib, sheriklariga shamollash qanday ham qattiq der ekanlar. Kechkirganda uylariga qaytardilar va ahli oilalari bilan kechki ovqatni, iftorni birga qilardilar. Amallarni maxfiy qilish haqida yuqorida o'tgan so'zlar odamlar oldida butunlay amallarni tark qilish lozim degan ma'noni anglatmaydi. Amallarni maxfiy qilish qalbning riyodan xotirjam bo'lishi jihatidan afzallikka yo'yiladi. Kishi amallarni odamlar mavjudligida ham qilaverishi mumkin. Ayniqsa u amallar insonning doimiy qilib yuradigan ibodatlari bo'lsa, uni har qanday holatda ado etish joiz. Faqat bunda qalbini riyodan qattiq saqlash kerak. Odamlarni jonivor yoki yosh bola sifatida e'tiborsiz sanash kerak. Bu albatta odamlarni kamsitishga kirmaydi, chunki u bu tasavvurni kibr bilan emas, balki riyodan saqlanish uchun qilmoqda. Bu bandalar amal u uchun qilinayotgan Alloh taolo oldida haqiqatda haqir mahluqlardir. Musulmon kishi riyodan saqlanish bilan amallardan to'suvchi shaytonning vasvasasi orasini ajratib olishi lozim. Shunda u ko'p yaxshiliklardan ortda qolib ketmaydi. Zero shayton ham riyo va undan qo'rqish mavzusini ibodatdan to'sish uchun qurol qilib olishi mumkin. Biron yaxshi amal qilmoqchi bo'lgan odamga xoh u talib ilm, xoh mudarris, xoh va'z aytuvchi bo'lsin, kelib bu ishning riyoga olib borishini, agar to'xtamasa shirkka tushib qolishini vasvasa qilaverib, uni maqsadidan to'sish ehtimol. Imom ibn Javziy aytadilarki, iblis zirek va'z o'quvchini aldab, unga sen kabi odam ma'ruza qilmaydi, pand nasihatni faqat hushyor odamgina o'qiydi deb, uni jim bo'lishga va ma'ruzasidan to'xtatishga undaydi. Mana shu shaytonning hiyla nayranglaridandir. Chunki u yaxshilik qilishdan to'smoqda. Ba'zan u kelib, sen o'zing keltirayotgan narsalaring oyat, hadislar bilan lazzatlanyapsan va bundan rohat topyapsan. Ehtimol so'zingga riyo kirib qolgandir. Bundan ko'ra odamlardan uzoq bo'lishing tinchroqdir deydi. Uning bundan ko'zlagan maqsadi yaxshilik eshigini yopishdir. Agar riyo yoki suma, ya'ni odamlar ko'rsin yoki eshitsin degan tushuncha biron amalni qilishga undayotgan bo'lsa, o'sha amaldan to'xtash zarur. Ammo kimning xolis boshlangan amaliga riyo va vasvasa aralashsa, amalni tark qilmay bu vasvasani bartaraf etishga harakat qilmoq kerak.
Demek musulmon kişi qalbidagi niyatini to'g'rilab, azmu qarorini mustahkamlab, qayerda bo'lmasin odatiy solih amallarni davom ettiraverishi va bunda shaytonning vasvasasiga uchib qolmasligi zarur. Lekin nafil amallarni odamlar ko'zidan panada qilishga odatlanishi uning uchun a'loroqdir. Ikkinchisi, ko'pincha shayton solih kishiga u haqda odamlarning maqtashlarini, iliq so'z aytishlarini riyo sifatida keltiradi. Shak shubha yo'qki, kim amalni odamlar maqtovi uchun qilsa bu riyodir. Biroq kim amalni xolis Alloh uchun qilsa va amalidan so'ng odamlarning unga aytayotgan maqtovlaridan ozgina xursand bo'lib qo'ysa, bu ixlos haqiqatiga zid emas. Muslim va sahihlarida Abu Zar radhiyallohu anhu da rivoyat qiladilarki, payg'ambar alayhisalomdan yaxshilikdan birontasini qilib so'ng odamlardan maqtov eshitgan kishining amalni riyo deb hisoblaysizmi deb so'rashganida, u zot sallallohu alayhi va sallam bu mu'minlar uchun oldindan berilgan xushxabardir dedilar. Uchinchisi, ba'zan kishi amalni xolis Alloh uchun boshlaydi, lekin o'sha amal asnosida qalbiga riyo hissiyoti keladi. Bunda uning amali bekor bo'lgan yoki bo'lmaganligi borasida ikkilanib qoladi. Ulamolar bu haqda turlicha fikr bildirganlar. Bu boradagi fikrlarning to'g'risi shuki, agar kishi shu holatda o'sha riyoga qarshi kurashsa, uni yomon ko'rib qalbidan chiqarib tashlashga harakat qilsa, uning amali bekor bo'lmaydi. Ammo o'sha xayolga rozi bo'lib, shu fikrida amalini davom ettiraversa, unda uning amali bekor bo'ladi. Vallohu a'lam. 4-chisi. Biz riyoning yomon illat ekani haqida gapirar ekanmiz, masalaning boshqa tomonlarini ham nazardan qochirmasligimiz kerak. Odamlarni, ayniqsa yoshlarni va islomga yangi kirib kelayotganlarni nafil ibodatlarga rag'batlantirish, qiziqtirish va o'rgatish uchun ba'zan shu ibodatlarni oshkora qilish, maxfiy qilishdan ko'ra afzalroq bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ta'lim uchun nafl ibodatlarini ahli ayollari oldida, ba'zan sahobalar bilan birga ado qilganlari hamda ba'zi salaflar nafl amallarini boshqalarga oshkora ko'rsatib qilganlari bunga misoldir. Agar ibodat dindagi farz yoki muhim ta'kidlangan sunnatlardan bo'lsa, u holda uni ta'lim uchun oshkora qilib ko'rsatish afzal, balki zarur bo'lishi mumkin. Alloh taolo Baqara surasining 271-oyatida infoq ehson haqida so'z yuritib shunday deydi: "Agar sadaqalarni oshkora holda bersangiz, juda ham yaxshi. Agar ularni maxfiy qilsangiz va faqir kambag'allarga bersangiz, bu sizlar uchun yanada yaxshiroqdir. Alloh gunohlaringizni o'chirur. Alloh qilayotgan amallaringizdan juda yaxshi xabardordir." Bu oyat xususida Imom Bag'aviy aytadilar. Ayrim mufassirlar bu oyat nafl sadaqalar xususidadir. Farz qilingan zakotni esa odamlar ergashishlari uchun oshkora berish afzaldir. Bu xuddi farz namozni jamoatda o'qish, naflni esa uyda o'qish afzal bo'lgani kabidir deyishgan. Ba'zilar esa bu oyat farz qilingan zakot xususidadir. Uni maxfiy berish Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zamonlarida yaxshiroq bo'lgan. Bizning zamonimizda esa yomon gumonlarni ketkazish uchun uni oshkor qilib ko'rsatib berish afzaldir deganlar. Riyo bo'ladi deb nafl amallarning hammasini faqat yashirin qilishga o'tib ketiladigan bo'lsa, yoshlarni nafl ibodatlarga o'rgatilmasa, buning o'ziga yarasha salbiy natijalar ham bo'lishi mumkin. Jumladan, farzand yoki shogird nafl ibodat qilayotganlarni amalda ko'rmasa, ibodatlarga bo'ladigan targ'ibotlar quruq va xayoliy gaplardan iborat bo'lib qoladi. Bu holda go'yoki ustoz yoki ota-ona o'zi amal qilmaydigan narsaga boshqalarni targ'ib qilgandek bo'lib qoladi. Demak, nafl amallarni odamlarning ko'zidan yiroqda qilish riyodan xoli bo'lishi jihatdan afzal ekanini ta'kidlash bilan birga, ularni odamlarning ko'z oldida ham riyodan xoli holda qilishga o'rganishimiz va yoshlarga o'rgatishimiz lozim. Zero bu ham dini islom yo'lida qilinadigan da'vat va tarbiyadandir. So'zimiz oxirida Alloh taolodan o'zining go'zal ismlari va oliy sifatlari bilan riyo va shunga o'xshash shirk turlaridan panoh berishini so'rab qolamiz. Xotima o'rnida. Xotima o'rnida yana nima deyish mumkin? Eng chiroyli ta'riflar keltirib o'tildi. Qur'on oyatlari mazmuni hadis shariflardan keragicha o'qildi. Oxirgi holat tabiiyki, pok Parvardigoriga iltijo qilish qoladi. Bu iltijo 4 asrdan buyon maxtum quli diyoridan taralib kelmoqda. Shu munojat ila bugungi mavzuyimizni yakunlaymiz.
karam ayla ya Rab, kudretli subham, garib g'amgin kechgan holimga mening aqlim hayrondadir etibman pushmon, bilmaslikda kechgan solimga mening mahshar kun bo'lmasang sen menga dalla, yo Rob qanday bo'lar ishim holda, iymonim matohin eltuvchi yo'lda rahzanlar qo'ymagil yo'limga mening, din qilichin ursam tanda zo'rim yo'q, muhtojga non bersam qo'lda zarim yo'q, faqirdirman sendan o'zga yorim yo'q, bir tasalli bergil ko'nglimga mening, istasa teng to'shlar boshga oltin toj, faqirlik mulkindan ber menga iloj, ey yaratgan etma nomardga muhtoj, tilagim duch etma zolimga mening, ojizdirman sendan o'zga kimim bor, o'zing bergan jonga jabr etma jabbor, maxtum quli aytar karamli g'affor, boqma qilmishimga fe'limni mening.